O'lmas Umarbek qalamiga mansub "Odam bo'lish qiyin" romani. Romanda xudbinlik va nafs natijasida qanday qilib sevgisini halokatga yo'liqtirgan, olim bo'lib lekin odam bo'la olmagan qahramon haqidagi "Odam bo'lish qiyin" romani ham aynan mana shunday kitoblardan biri desak hech ham xato bo'lmaydi. Asar 1969-yilda yozilgan bo'lib, unda ota-onaga hurmat, qadr-qimmat, odamiylik tuyg'ulari, o'zbeklarning sodda va mehribonligi, o'spirin bolaning orzulari va shunga o'xshash voqealar ibrat qilib yoritib berilgan. Asarda o'zbek ayoli yaqqol namoyon etgan Hojar buvi, kuni faqat qora mehnatda o'tadigan, qo'llaridan har doim benzin isi anqib turadigan Obid aka, o'zining jonkuyar mehnati uchun qahramon unvonini olgan qishloqning oldi odami Yusuf aka, maktabda yaxshi xulqi va a'lo baholarga o'qib kelayotgan Abdulla va qishloqning aqlli qizi Gulchehraning hayotidan hikoya qilingan. Kitob bosh qahramonlaridan biri Abdulla. U a'lochi maktabni ham oltin medalga bitirgan. Abdulla bolalik paytidagi do'sti bo'lmish Gulchehrani uchratib qoladi. Qisqa uchrashuv kifoya qilib ularning ikkisi ham bir-birlariga ko'ngil qo'yadilar. Abdulla Gulchehrani qishloqni tashlab shaharga o'qishga kirishga undaydi. Ammo u shaharga bora olmasdi. Onasi saratonga chalingan, ota-onasini shu holatda tashlab ketishga ko'zi qiymasdi. Gulchehra me'mor bo'lishni istardi. U ayni paytda qishloqning eski maketini yasay boshlagandi ham. Abdulla buvisinikidan qaytgandan so'ng uni yangilik kutib turardi. Ota-onasining yoniga Tursunali ismli odam keladi va Abdullaning Moskvada yangi ochilgan institutda o'qishi uchun yordam berishini aytadi. Endi navbat Abdullaning fikrini bilish edi. Tursunali aka o'zining qizi Sayyorani ham o'sha institutda o'qitmoqchi, qiziga Abdullani sherik qilmoqchi edi. U bir qarorga keldi. Abdulla Moskvaga ketadi. Abdulla bu qarorni ota-onasi va Gulchehra uchun yanada yuksak yutuqlarga erishish niyati bilan izohlaydi. Gulchehra Toshkentda yoshlik nomli mehmonxona uchun loyihalar tanlovida g'olib bo'lib, uning chizmalari asosida mehmonxona qurila boshlaydi. Abdulla ham bu orada katta akademik yutuqlarga erishadi. Ta'til paytida Toshkentga kelgan Abdulla buvimni ko'rib kelaman deya qishloqqa shoshilar. Aslida esa bu shoshilinch Gulchehra bilan uchrashish edi. Shunday uchrashuvlarning birida ikki yosh o'z hislariga erkinlik berib yuborishadi. Oradan vaqt o'tdi. Abdulla o'qishini bitirish arafasida ikki o't orasida qoldi. Tursunboy akaning shaxsan o'zi Abdullani kuyov qilish istagi borligini bilgach esa Gulchehra uning orzularidan ortiqchadek tuyula boshladi. Abdulla qaysi yo'lni tanlash haqida bosh qotirayotgan bir paytda Gulchehradan telegramma keladi. Uni o'qigan Abdulla karaxt bo'lib qoladi. Gulchehra Abdulladan homilador edi. Ushbu murakkab pallada Abdulla Gulchehrani yolg'izlatib qo'yadi. Uning telegrammasiga javob bermaydi. Aynan mana shu yerda Abdullaning xudbinlik qiyofasini asta-sekin ochila boshlaydi. Uzoq vaqt o'tgach, o'ylab Gulchehraga agar kerakli idoraga murojaat qilsangiz, hammasi joyida bo'ladi. Salom bilan Abdulla deya Gulchehrani bolani oldirib tashlashga undab ikki qator telegramma yuboradi. O'zi esa Sayyoraga uylanishga qaror qiladi. Gulchehra bolani oldirish maqsadida Toshkentga bordi. Bu orada uning loyihasi asosida qurilayotgan mehmonxona ham bitib qolgandi. Bir kuni bozorda Abdullaning onasiga duch kelib qolgan qiz Abdullaning uylanayotganini eshitadi. Butun orzular payhon bo'lgan. Tuyg'ulari toptalgan Gulchehra uyga sig'may kechasi chala bitgan mehmonxonaga boradi. Eng yuqori qavatiga chiqib, kutilmaganda tushib ketadi. Qishloqdagi barcha ushbu bo'lgan voqealardan xabar topadi. Mudhish xabarni eshitgan Abdulla karaxt bo'lib qoladi. Qanday jiddiy xatoga yo'l qo'yganini, olim bo'lganini, lekin odam bo'la olmaganini tushunib yetadi. Kitob yozilganiga qariyb 50 yildan oshganiga qaramay, undagi mavzu hali ham dolzarbligicha qolmoqda. Asar hozirgi jamiyatda tarqalgan muhabbat deb atalmish tuyg'uga yengil-yelpi qarash va nafsga erkinlik berish natijasida qanday ayanchli qismatlar belgilanishini ayovsiz ochib beradi. Abdulla va Gulchehraning keyingi taqdiri qanday kechgani haqida bilishingiz uchun ushbu kitobni o'qib chiqishingizni tavsiya etamiz.